Bugun butun dunyoda tibbiyot jadal rivojlangani sayin kasalliklar ham yosharib bormoqda. Albatta, yangi aniqlangan kasalliklarni tashxislash, ularni davolash choralarini ko'rish uchun tibbiyot xodimlarining o'zaro hamkorligi, tajriba va bilim almashishlari juda muhim. Ana shunday kasalliklardan biri orfan kasalligi. Immunologiya va inson genomikasi instituti xodimlari tomonidan ushbu kasallikni kelib chiqish sabablarini o'rganish ishlari boshlandi. Joriy yilning 30-31 oktyabr kunlari Toshkent shahrida bo'lib o'tadigan Chegarasiz hamdo'stlik 1-chi xalqaro forumi ham orfan kasalliklari diagnostikasi va davolashga bag'ishlanadi. Mazkur forum oldidan O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi, Immunologiya va Inson Genomikasi institutida ommaviy axborot vositalari vakillari uchun matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Chegarasiz hamdo'stlik forumi orfan kasalliklarini tashxislash va davolash bo'yicha qo'shma strategiya yaratish, sog'liqni saqlash sohasida davlatlararo hamkorlikni rivojlantirishga qaratilgan. Qayd etildiki, ushbu muhim tadbirda Osiyo, Yevropa va Amerikaning 15 dan ortiq davlatlaridan delegatsiyalar, jumladan sog'liqni saqlash tizimi mutasaddilari, Fanlar Akademiyalari rahbarlari, ijro va qonun chiqaruvchi hokimiyat vakillari ishtirok etadi. Matbuot anjumanida mutaxassislar tomonidan orfan kasalliklarining kelib chiqishi, uni tashxislash va davolash choralarini olib borish bilan bog'liq ma'lumotlar berildi. Orfan kasalliklar noyob, yetim kasalliklar bo'lib, asosan genetik shikastlarni o'z ichiga oladi. Ko'pincha bu bolalarda aniqlanib, agar o'z vaqtida davolash ishlari amalga oshirilmasa, bu bolalar 5 yoshgacha ham yashamaydi, nobud bo'ladi. Bunday kasallar 2000 ta aholida bittasida aniqlanadi va umumiy dunyo aholisi bo'yicha 8% ni tashkil etadi. Orfan kasalliklarini ichida 80% ni asosan genetik shikastlar tashkil qiladi. Va bunday kasallar o'z ichiga 5000 tadan 7000 tadan ortiq nozologiyani qamrab oladi. Immunologiya va inson genomikasi instituti hozir katta proyekt topshirdik Innovatsiya vazirligiga. O'sha proyektda biz respublika miqyosida o'rganish ishlari olib boriladi.